انا وزلاش انا عاوز يمشي على السلام عليكم اخي احسن كليله كليله واخي تكون باش ريشان مشان والله ستوب كلي انا غيكون انا ولر hammas kib ana qildi bunday emas o'sha kuni shunday qilmaganingda bu shunaqa tushunmagan bo'lar edi tushundingmi e men unday qilganim yo'q bunday qilding kelib turib bunga gapirishdi agar sen shuna shunaqa qilmaganingda tushunding menga ham kelmagan bo'lar edi shu xabar e to'xtang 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 siz shunaqa qilma buning gapiga e'tibor berma unday bo'lmasa bu yolg'on gapiryapti siz hammasi ana qitishyapsiz e ular kelib turib menga anaqa dedi men o'shaning uchun akam yoniga kelib turib aka anaqa bo'ldi hammasini anaqa qilib tushuntirmoqchi bo'ldim yolg'on sen bunga noto'g'ri gapiryapsan unaqa bo'lmagan agar sen shunaqa qilmaganda unday bo'lib turib bunga kelib shunaqa gapni gapirmagan bo'lar edi sen vinovatsan sen tushuntira olmagansan nima demoqchisiz endi nima demoqchimiz agar sen shuni shunday qilmaganingda shu kelib menga unday qilmasdi men unga kelib keyin bunga bunday qilmagan bo'lar edim to'xtang to'xtang aka siz hammasini anaqa qiling man hozir kelib turib umuman shunaqa deb gapirdim anaqa qilaman aka hammasini anaqa qiling aka iltimos siz o'zingiz anaqa odamsizku хорошо biz hozir gaplashib uni unday emas buni bunaqa qilib shunday qilib shunaqa qilib bo'ldi anaqa qildilar bo'ldi anaqa qildi anaqa qilgin anaqa qilgin deydi qanaqa qilish kerak tushunmasam nima qilish kerak o'zi anaqa qil anaqa qil qanaqa qil